kubogi taqdim etiladi va nasaf jamoasi yangi o'zbekistonning yangi chempioni deya tanishtirilyapti har rostdan ham yangi chempion o'zbekiston chempionatlarida g'olib bo'lgan sakkizinchi jamoa sifatida tarixga kiryapti va har bir futbolchi demak men ma'lumotlarni berib o'taman o'zbekiston professional futbol ligasi nasaf futbol klubiga ellik dona oltin medal taqdim etadi va u medallar turli xil taqsimlanadi ya'ni o'yinchilar futbolchilar qolaversa rasmiylar taqdim etiladi men ham birma bir mana shu chempionlik yo'lida ter to'kkan mana shu mavsumda jamoa safida harakat qilgan futbolchilarni birma bir o'qib eshitiraman. Zafar Murod abdurahmatov bobur abduxoliqov shahzod akramov oybek bozorov g'olib g'aybullayev alibek davronov islom kenjaboyev dilshodjon komilov akmal Mazgavoy, shuhrat muhammadiyev sharof muhiddinov doniyorjon narzullayev sherzod nasrullayev abduvohid ne'matov murodbek rahmatov javohir siddiqov marko stannoyevich shohjahon sultonmurodov umidjon ergashev igor golban viktor dasilva jamburi jigauri zo'ran marushich Stefan stefancholovich ul kach va shuningdek jamoada o'ynab ketgan timur chogadzeni ham aytib o'tishimiz mumkin jamoa safida bo'lgan bir paytlar mana shu avsumda o'ynagan demak murabbiylar tarkibi bosh murabbiy ro'ziqulberdiyev yordamchi shuhrat toshpo'latov shuningdek jamoa ortida ana shu murabbiylar bilan birga xizmat qilgan fizioterapevtlar shifokorlar e, taktik mutaxassislar matbuot kotibi qolaversa e, yana kimlar bor o'sha video analitiklar video operatorlar raqib jamoasi o'yinlarini o'z jamoasi o'yinlarini yozib boruvchilar ham bor ularni ham aytib o'tish mumkin o'sha e, fitness bo'yicha murabbiylar bor bu yerda Ilnur Sibagatulin, davronbek karimqulov asliddin hasanov maruf berdiyev maruf berdiyev ajoyib inson jamoa shifokori juda yaxshi mutaxassis maruf berdiyev nasaf futbolchilarining jismoniy holatiga o'sha mavsum davomidagi o'sha sog'ligiga javobgar bo'lgan insonlardan biri u ham shuningdek andrey Bezbarodov, hamza mavlonov anvar Tukayev, alisher turdiqulov yusuf ro'ziyev shuningdek sardor nurov sardor nurovni ham tabriklaymiz hamkasbimiz Javo matbuot kotibi undan tashqari rasmiylarni ham aytib o'tishim kerak albatta ozod Parmonovni ko'rdingiz futbol klubi asoschisi shuhrat aslanov nasaf klubi prezidenti jasur halimov nasaf futbol klubi vitse prezidenti alisher yusupov nasaf futbol klubi bosh direktori sergey kucherenko nasaf futbol klubi sport direktori kucherenko haqida ham alohida aytib o'tishimiz kerak nasaf akademiyasi rahbarlaridan bo'lgan umuman mana shu mana mana shu inson ko'zoynakdagi inson nasaf akademiyasida yetishib chiqqan bolalarga bosh bo'lgan akademiyada uh, o'sha direktor sifatida uzoq vaqt faoliyat yuritgan qarshidagi futbol maktabining uh, yurib ketishida katta hissa qo'shgan insonlardan biri qolaversa uh, shuningdek nasaf futbol klubi afsonasi va bugungi kunda nasaf klubi texnik direktor sifatida faoliyat yuritayotgan Bot botir qorayev bu insonni yaxshi taniysiz ajoyib himoyachi bo'lgan botir qorayev va shuningdek nasaf futbol klubi tijorat va xalqaro aloqalar bo'yicha direktori qobiljon Shozmonov. demak kubokni murodjon azimov topshiradi qashqadaryo futbol federatsiyasi prezidenti maqomida viloyat hokimi va qashqadaryo futbol federatsiyasi prezidenti imomxo'jayev bilan birgalikda kimga g'olib g'aybullayevgami abduvoqid ne'matov bilan birgalikda do'stlar qarshi oling nasaf Superliga 2024 ikki g'olibi e. qarshidagi muzey yana bir sovrin bilan boyiydigan bo'lmoqda uzoq kutilgan chempionlik bir necha mavsumlar davomida yaqin kelindi qandaydir o'yinlarda omad yuz o'girdi jamoadan juda ko'p bora yaqin keldi va nasaf mana bugun 2024 yilga kelib mana shu sovrinni qo'lga kiritmoqda ushbu g'alaba bilan ushbu sovrin bilan qashqadaryo futbol ahlini qashqadaryolik futbol muxlislarini chin yurakdan tabriklaymiz va shuningdek nasafning yutuqlari qatorida o'zbekiston superligasida o'zbekiston milliy chempionatlaridagi natijalarni ham yana bir marta eslatib o'tsam ijozat bersangiz to'rt marta nasaf o'zbekiston chempionatida kumush medal sohidi ikki ming o'n birinchi ikki ming o'n yettinchi ikki ming yigirmanchi va o'tgan yil ikki yillarda jamoa kumush medallarni qo'lga kiritdi bundan tashqari 11 bir marta ikki minginchi ikki ming birinchi ikki ming beshinchi ikki ming oltinchi ikki ming to'qqizinchi ikki ming o'ninchi ikki ming o'n hamda 2020 yillarda jamoa bronza medallarga ega chiqdi 11 bir marta uchinchi o'rinni oldi va mana bugun ular ilk marotaba oltin medallar bilan taqdirlanyapti qolaversa nasabda o'sha xalqaro maydon yutug'i ham bor buni ham aytib o't tabriklayman barcha futbolchilarni nasaklufutbolchilarini murabbiylar shtabini jamoa rahbariyatini va yana bir bor siz aziz muxlislarni ushbu g'alaba bilan tabriklayman qarshida qashqadaryoda bayram boshlandi do'stlar allaqachon boshlangan aslida ushakbozik chiroyli kadrlar markaziy stadion ushbu yutuq bosh sovrin nasaf jamoasiga topshirildi yangi chempion yana bir marotaba aytib o'tishi mumkin nasaf o'zbekiston chempionatlari tarixida g'olib bo'lgan sakkizinchi jamoaga aylandi